Sotuvimizda Nexia 3 oq rangini Mazga идеальный variant, пробег i arzon, narxi zo'rini ko'rsataman. Mashinani o'zimiz olib qo'yganmiz, sotuvga qo'yamiz kanalga. Videoni oxirigacha ko'rib turing, man sizga to'liq ma'lumotini beraman. Mashinamiz 2019-yil Nexia 3, 50 ming kilometr yurgan, mashina zo'r holatda, olib haydashingizga zo'r variant. Balonlari ham yangi bo'lib turibdi, aka, olib haydashingizga zo'r. Ichlarini bitta ko'rsataman qisqacha, ichlari ham qirilib, chizilib ketmagan, zo'r holatda, moshina olib haydashingizga yetib o'tganimdek zo'r. Hop, video registratorlari bor, pultlari bor, to'rtta baloni bor. Moshina umuman gazda yurmagan, moshina zo'r holatda. Narxini 8400 baholadi, aka, ozgina o't beradigan joyi bor. Bemalol telefon qo'ying, sunnatdagi ozgina o't beradigan joyi bor. Bemalol telefon qo'ysangiz, Xudo xohlasa gaplashamiz. Sizga ham shunday xizmat kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqavering. Sotish kerak bo'lsa, olib qolish kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'ysangiz, Xudo xohlasa chiroyli qilib ishingizni bitirib beramiz. Nexia 3 olaman turgan tanishingizga, aka, mana shu videoni tashlab qo'ying, Xudo xohlasa manfaatli bo'ladi. Joylar sog' bo'lsin, bizani kuzatishda davom etinglar.